Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum hörmətli izləyicilər. Abdilik mühim xəbərlər proqramımıza kövrçülərin qarşısını alırıq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli kövrəmlərimiz, hər yüksən gün ət digəndə bir həftə cərayanı bu lob ötən mələvətimiz Şərq Türkistanı ilə əlaqədar olsun. Vəyəki dünya gün tərtibidəki ən mühim xəbərləri qısqa analiz qan şəkildə huzurunu hüsnə kiliyatımız. Qınondaqta aldı bilən bu həftədəki ən mühim xəbərlərimizin mövzulara göz yürütdüb ödəyir. amerika xitoyning uch sheriktini jazolash tiziminikiga kirgizdi pakiston bosh ministrini sharq turkiston ziyorati xitoyning jinoyatini oshkordi uyg'ur yoshlarining tailandchi mushtlashish musobaqasinigi natijasi uyg'urlarni suyundirdi va xitoy g'arb allarini qiltaqqa dasitishga urinmoqdaxitoy o'ttir shariqqa 6 urush paraxodi avatgarligini rad qildi amerika parlamenti a'zolari Xitoyning ikki o'lkasidagi dengiz mahsulotlarini cheklashni talab qildi fransiya gazeta Sharq turkistonda qo'rqinchli bosturish yanada davomlashmoqda shun Amerika armiyasi xitoy kurashchi Amerika soqulg'udak darajada yiqinlashdi deganlik haqiqiy xabar shundai isroilya 7 oktyabrdan bir buyon g'azziga atom bombasining kuchiga tang partladı qaç işlətdi. İstihlal orqan əbtitalı elan qəldin deyə. Demək bu həftədəki bu xəbərlərimiz bunlardan ibarət. Punkt 1-ci xəbərdən başlap görək ödəyəli. Amerika Xitayın fəticər kitini cəzalash sistemlikə gətirgizdi. Cadirlər görmədirmiz hər həftədə digədək bununla oxşar nürğun xəbərlər çıxıb dururət idi. Xitayın ki, meyli vətinimizde olsun, dünyadaki başka devletlerle karıta olsun, nurgun, yolsuzlukları, kanunsuzlukları neticesinden çıkıp kararla bu kıtım Amerika, Pakistan'dan balistik başkurulduğun bomba planı'a katınaşkan e, Xitayın 3 şirketini cazalaş kirgizganlik haqidagi xabar amerika tashqi ishlar ministerligi 20 oktyabr xitoyning 3 organia bu 3 shirkitiga jazo yurgizganligini e'lon qilib bu 3 shirkatni xitoy universal texnik cheklik shirkati Beijing lolo texnik taraqqiyot cheklik shirkati va changjo utek birikma din iborat bu 3 shirkat ekanligini e'lon qildi ularni e, aytishiiki Beijing lolo texnikik shirkiti e, bu yil 6. oyda Amerika savd ministrlig tarafidan jazolangan o'rin tizimnikiga e, bu yil 6. oyda kirgizi bo'lgan shirkat ekan bildirilishicha amiri tashqi ishlar minisrligi 13.382 uch ming uch yuz sakson ikini numrli ma'muriy buyruqqa binoan bu shirkatni kang ko'lamlik qirg'uchi qoral tijorati bilan shug'ullanish e, va ularni tuvishish uskunlar bilan jumladan bu xil qorallarni elib minish iqtidoriga ega uskunlar bilan başka devletlerini temmilledi. Bu bulup mu Pakistan'ı temmilledi de e, ayıpla cezalaştı zemlikine Hoş, yeni bir haberimiz e, Pakistan Pakistan Başministerinin Şarkı Türkistan ziyareti Hıhtay'ın cinayetini aşık Elbette e, azraq, aklı, huşu, cahide kişiler

duch kelgan narslari e, ko'rib o'tsak e, pokiston bosh ministri oldinda shu sharq turkistonni ziyorat qilgan bo'lib pokiston xitoy otrsi bu munosibat xitoy sharq turkistonga ziyorati e, ham obedide bu sharq turkistonga ziyorat xitoy pokiston munosibatiii obedi deb e, suhbatlangan bo'lsai lekin e, bu yerdagi ziyoratni oldidagi e, ko'rinishlar vatanimizdagi jinoyatni oshkoralab qo'ygan dəridəmdə. E, Nəmişqə deyəndə Pakistanın vəxilik baş ministri Anwarul Haq 20 e, oktyabr Şərq e, Türkistanı ziyarət. Əslində bu Xitaydan e, bir balvaq bir yol səd planı bunu birgə qatnaşqandandən kən ürümçə ziyarəti oldu. Uy yığındı. E, bu yığımda ürüm şəhərdə Beytul Maamur camiyəsini ziyarət qıldı və bu Maşonri ilə bizim vətəndəki, Xitaydakı e, cəlləti baş cinayətçisi Maşonri ilə görüşdü. shuna islom dini atalmish islom diniy institutining mudiri abduraqib tumur niyaz bilan ko'rishdan bu ziyoratda anvaraq atalmish sekretari masi bilan ko'rishgan <laughs> bo'lib ko'rishda ikki taraf birlikda atalmish uyrni bilan pokistondan iborat qo'shni rayon <laughs> o'ttriisidagi munosabatni bu ikki rayon <laughs> o'tirisidagi hamkorlikning yushirin kuchini to'liq joriy qildirish haqida birdaklik hosil qilganligi bildirilgan xitoyni o'rlashtirish bo'yicha Baytul jamiyasida juma namozi o'qgan bo'lib eng bu xabardagi eng negizlik diqqat qilish tegishli nuqta Bu yerda xitoy aminatda bu jumani o'qitib musulmonlarga erkinlik bor ekan bildirish maqsadida bu yerga juma namozi o'rinlash turgan bo'lsinmi ammo minglarcha yillardan buyon har jumada minglarcha namoz o'qib kelayotgan bir masjidga oraa ma, turniz hamma shu imom bo'lgan shu kuni beytul ma'mur Cami'si aran yigirma atrofida kishi bilan namoz o'qiganyan bu darajada akvol ya'ni har qanday bir insonni zehniga mushu chong jamida sharq turkistondan markaziy shahar ya'ni uyg'urlar eng ko'p rayonda juma vaqtida yigirma odam bo'lsa demak de bu yerda ish ekan deb bu savol har qanday insonni ammo bunii tilg'a olish hech bir axborotda bu anvarhan bunda bir nakatta bu jamoat ni deb de. suvol qo'yishni bilmagan pokistonna ilgariki qandaq amaldarlari e, bizni maslimizda suvani e, ichiga tushib ketgan bo'lsa bu o'xshash shaklda ulardan hech qanday suvol chiqmagan demak bu mushun o'zilam juma kunda yigirma odamniki turishi buni yigimmadan ko'pragi e, pokistonni odamlari va qolganiri jmeniki xitoyda ishlaydigan odamlar ham bu shaklda turgan bu eniq holatda millionlabchi xalqimizni jazo lageri turmalarga solinib yo'q qilib etilganligidan iborat bir jinoyatni oshkorlab qo'ygan bir vaziyatdande mushunday bo'lsimi hozirgigacha pokiston sukutniatanla qarabboqayli maa shu ko'rinishlar ijtimoiy ad e'lon qilib bununga yarisha bir ishga ig'iz gap qilmay yana shu zuvani ichiga tiqqan shaklda ichbi shaklda

uning endi vatnimizniki butun ma'lumotlar xabarlar <laughs> insonni bearam qiliyotgan bir paytda chat alda bo'lsin muhajiratda bo'lsin buningdek xabarlarningki muvaffaqiyat g'albininki uyg'ur <laughs> xalqining yuzini ko'tiradigan yuzni yo'riq qiladigan xushonliq ato qiladigan bunday xabarlarni ancha muncha chiqib turishi albatta muhim bir masala turkiyadaki uyg'ur yoshlari yigirma ikkinchi oktyabr turkiyani antaliya shahrida o'tkazilgan qo'rqinchli jangkachisi nomliq arkin mushtlashish musobiqasida bizninki o'g'lonlarimiz hatto kichik o'smirlarimizdan tartib cho'ngacha hammasi raqibini yengib Nahi də çox qəlbilə ilə İstanbulğa qayıtıp gələn oldu. Əlbəttə bu xoşlanlıq bir xəbər. Musabiqəyə beş Uyğur mahir düşkən bulub. Hər biri özünün rəqibini yəngdi. Şərq Türkistan bayraqları nə məşəndə lapildəti. Axbaratı Naq meydandan təqiq diləndim. Bularninki məyli səhnəyə girən vaxtıki, gəlbin qazanğa vaxtı da nəticəyə dən qılna vaxtı olsun. Biznə bayraqlarımıznı lapildətip Türkiyə bayrağıdan meydanda səhnələdə duruşu əlbəttə Ee, uyurlarını alayda yayacağını sağan bir mesele oldu. Ee, Musabak geldi ataman Ataman Canbazlık Kulübü'de ki e, küçük mahirler düşken bulup Müslüm Muharret'le yengen diyin ki arkadın Emrullah Ahmet 73 kilogramlıklar boyunca İralık mahir bile meydana uçuşup onu e, yendi. Arkadın e, Canbazlık Kulübü'nün meşgulü Şarkı Türkistan Tent Terbiye ve Terakkiyat Cemiyeti'nin muavini reisi holit ataman yetmish uch kilo bo'yicha sudaliq mohir ahmad muhammad bilan maydonga tushib uni birinchi maydondaham yaritishladi g'albi qildia mana bu ko'rinish youtub musobaqani boshdan oxir shaklihayajonshkda albatta e, e, ataman holid ataman ziyoatimizni qabul qilib butun o'zi tarbiyalagan bu shogirdlarniki kichik bolalar bo'lsin yoki yoshlar bo'lsin hammasi butun kuchi bilan e, bu musobaqada o'zini o'rgatgan tajribalarini ishlatganligini buni yana ko'p mashq qildirib nurg'un yerlika xalqarolik musobaqalarga qatnashtirib ularni g'albiga erishtirishga tirishi bildirdi. biz albatta utuq tilaymiz yoshlarimizga xo'sh yana bir xabarimiz kelsak xitoy g'arib allarini qiltoidasitishga urinmoqda mm -hmm. numissiz xitoylar emas g'arib masmishu o'ttir va bolivahu afrika davlatlaridagi o'ziga muhtoj nurg'un davlatlarning elchilari bo'lsin yoki boshqa muxbirlar degandek har xil nomlar bilan yillardan buyon o'zining jinoyatini oqlash uchun tirishib kelyotganbu etimmda g'arb allarga ko'z bu yogga ko'z tashlaan buyagga buyoqdailarnini chaqirib kelib ta'tir tashviqot qilishqa tirishqani bir xabaramde bo bu shvetsaridai xitoyga yaqin shaarni sharq turkistonni ziyorat qildirgan xitoy xitoy 16 oltinchi oktyabrdan yigirmanchi oktyabrgacha shvetd xitoy parastlarini taklif qilib sharq turkistonni ziyorat qildirgan bo'lib Urumchi shahri, qashqar Sanji sanjqai rayonlarda 5 kun ekskursiya qildirgan bo'ladi shu ko'rinishda Qashqardagi muzeya aylandirib o'tilgan ibodatxon sayohatchilarni o'rni aylandiri o'tilgan shu qoraapoqai shu go'zal jama cəmiə, jamalarimiz mana shundaq də dabsanda də qilinio'di siyahiçilər içində Şibsariya Berlin Sənət İnstitutunun professoru, Xitay məsələsinə mütəxəssis, bay adı Şinaidırımı bulub. Xitay rejimi ziyarət edəndə Uyğur Navaylərinin atılmış Qışqara Universal Bayın Xali rayonu deyə advələn çaylarını həm də müsəlmanların ibadət rayonunda məkarəkhə qurdu diginində bu etka cəmiəsini ziyarət quldurub. Əlbəttə ziyarət bu ekskursiyadan faydalanıb Xitay yana yığınma aşqan abayı e, şuguşaq özüninki təsir təşviqatını qalıb şunda hazır bütün həm nəsa toluq kapacitetə eği qılınırdı dep özünün təsir təşviqatını qıldı. Yəni bu ziyarət ömürünə içində Şib Sariya müstəqil təradqısı yəni şimal Jordanın məsul muhərriri Natali Benali Mbar bəlib bu gözbəyamçılığa Xitayın qıldıqığı düşkəndiki onun sözündən məlum o deyən ki Ben Şinjan'ın gelip karlı kutu olganca işgeldiğini öz gözüm bilen kördü diken şekilde işbaatı bildirgen. Demek ki bu şekilde Hıtay özünün sep setisini e, tohtumasın seti batı durumda. mehlukla bizden milletin akşeden çıkan. Bu da Hıtay'ın teşvikatıga fütülley. Hıtay'ın bu rezil siyasetliği maslaşkan halette. Ne mi deyemiz hem de? Nurgun Ketim dedi bu. jumaga o'xshash maxluqlarningki uyg'ur millatinin idan chiqqan uyg'ur millatining qanday e, shaklda ishboaqilsak bo'ldigan shaklda endi bu bular shu xitoyni jinoyatini aqlashiga eng boshda sabnan boshyda turib mayli xitoy uni qandaq shaklda inda keltigan bo'lsa bo'lsin bu jinoyatlarninki xalqaroda aqlanishiga e, sabab bo'lyotidi lekin bularni butun urinishlariniki hammasini oqibatida hech qandaq natija bermaydigan quruq urinishlar bo'ldiallia ishonchimiz komil xo'sh e, xitoy o'ttir shariqqa olti urush paroxodi avotganligini rad qildi xosh ya'ni xitoydan bir tarafdan dunyoga popozi qilib o'zining kuchini ko'rsatishga tirishiyotgan bilan yana bir tarafdan qanchalik qo'rqinchoq jasoratsiz e, shundoq bir maxluqlar millat ekanligini iniq bildirgan narsa aatgan dekin man avatdim deyishnini bilmaydida de, qo'qob degan shuaman titrab ketgan butun xalqaro axborotni turkiyani nurg'i qadaldirdimi chiqdi bu masala shu isroil palestin to'qinishi sababli amerika bu rayonga avtgan qarshi avatildi degan xabarlar chiqib analizlar qilindi Xitay bu yerda o'zini ko'z ko'z qilyottidi ham o'zining kuchini ko'rsatib otadi degan shaklda ummo xitoy buyorda mana shundaq qildim bu yer <laughs> tanolini saqlash uchun manaanqa qilishimiz kerak <laughs> degan gapni xalqaro <laughs> sudda turaman degan nima qilinmaydi titrab turadigan gap qo'lib qolidi bir <laughs> boshdan buyada darhol bu olti urush paroxodni tgal chatlchiqqan ekan bu xabar <laughs> xitoy yer shar vaqtkesan xitoyniki o'zini rasmiy kezi yigirma to'rtinchi bu yerda shu yerda e'lon qilingan xabarda nima degan desa xitoyning amria bosh alchisini bayonotchisi liu pinyui b bergan xabarni xitay shvaq ke bu javobni nimday desa aminyatda bu chatl chiqqan bu xabarni hammasi asos yo'q amilyati xitoy armiyasining bu olti urush parohodning adan qo'ltiqi va somali qo'ltiqidagi ikki qo'lduqchi guruppa ihkanligini bular shando paraxoti hono paraxoti chandaa parохоti urimchi paraхотi urumchi deb o'tgandi biz xabarimiz br bir парохотini urimchi bizдің urimchi shahrini nomi bilan аtab xitаy o'z ch maqsad qilgan бo'lsа lenin paroxodi va ton inxo paraxodi tashkillangan qirq beshinchi qitimli qo'gdig'uvchi parohod atridi ekanligini bu parohod atirdini xalqaro denoz oan bexatarligini qo'g'dash xizmatini davom qilayotganligini bildirgandi bu amerikadagi xitoy alchix bayonotchisi aadim qanaqa qilsan deymayi xity u shunchalik ojiz maxluqlar axborot voslarini xabar qilishicha garchi xitoy navbatgi palastin isroili masjidida palastin tarafda ekanligini jor selayotgan bo'lsai boshlangandan beri shunday qil aminetdi biroq xitoynin bunidi faqat arab faqat arab islom dunyosini aldashni maqsad qilayotganligi aminlatdi xitoyni isroiliya bilan bo'lgan munosibatinia quyuq ekanligi shundaqi isroilyani amirikaga o'tinib bergan yangi texnikalarni xitoyga o'tinib berganligi haqidagi ko'pligan xabarlar bia chiqyoti bu bir maxbiy bir narsa emas yillardan buyon xitoy isroiliyani munosibatidiki qanchalik chunqir munosibat boy ki, ki nurg'un xabarlarda chiqib kelayotgan masala ammo e, hatto ham shunaqli xitoy isroiliyani dunyodaki ikkinchi chong soda hamrohi bo'lib palastin xalqini qo'llaydiganlii quruq so'zdir bilanal hozirgacha bu ham axborotlara xitoy mulozimat soi bultir yigirma to'rtinchi yanvar e'lon qilgan xabarida xitoyning istraliyat bosh elchisi sayrun xitoy istrailiya o'tirisida diplomatik munosabat o'r o'ttiz yilligini tabriklash munosabati bilan qilgan so'zida to'qson ikkinchi yili yigirma to'rtinchi yanvar xitoy bilan istraliyani diplomatik munosabati o'rnatganligini shu vaqtida ikki davlat o'trasida ellik million dollar ehkanligini

ya'ni amiliyatda shu islom dunyosinim qandoq aldayot qaniqa xitoyniki isroiliya bilan bo'lgan munosabatni qanchalik cho'nqur ekanligini andiq ko'ribolu xo'sh keyin bir xabarimizga kelsak amerika parlamenti a'zolari xitoyning ikki o'lkasidagi dengiz mahsulotlarini cheklashni talab qildi bu dengiz mahsulotlaridagi xitoyningki majburiy amgak masalasi uyg'urlarni ishlatyotganligi o'tgan haftadagi muhim muhim atlik Ya'ni eniqlananlii 4 yil rasmiy eniqlab bir doklad e'lon qilinganligi xabarni Endi bu parlament a'zolari Xitoyning bu mazkur shirkatlarni cheklashni ya'ni bularni dengiz mahsulotini cheklashni rasmiy talab qildi Xitayınki məcburi əmğək andisəsi səbəblik Amerikanın bir qism parlament üzvləri də iki ölkəsidə digər məhsullatlarını çəkləşin tələb qıldı. Bir türküm Amerika parlament üzvləri Biden hökumətindən hökumətdən şəxsi hüquqqa daxil təriz qılış andisəsi səbəbindən Xitayın iki ölkəsində işləb çıxırılan, pişiqləp işlənən digər məhsullatların Amerika bazarına girişini çəkləşin tələb qılğan. Onlar indi məcburi əmğək vasitəsilə məhsulat işləb çıxırdıqan Xitay şirkətlərinin

Ocean project degan e, bu e, nimaniki tashkilotniki tekshirish keltirib beliqchilik adirdi kishilik huquqida xil tarruz qildi xitoyning Shandong o'lkasidagi e, dengiz mahsulotlarini pishiqlab ishlatsh zavodi uyg'urlarni majburiy amgaga soldi deganni o'ttirib qo'ygan koini aytishicha bu jazo ya'ni hozir parlament a'zolar talab qilgan jazo amerikani majburiy amgah bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni import qilish kliş, import qilishni cheklaydigan qonunlarni ijro qilish uchun intayin muhim ekan beliqchiliq masalasi bo'lgan bo'lsa ilgaria albatta bu qonun yo'li qo'yilib nur'u ishirkatlar mahsulotar tutib qelindi qaytirib 'tildi jazo berildi ga masalalarni biz qanchqadan huzuriaundi hamda bu dengiz mahsulotlari masalasi xo'sh yani bir xabarimizga kelsak fransiya gazeta sharq turkistonda qo'rqinchliq bostirish yanada davomlashmoqda yuqor deganimdak de haqiqatni ozroq ko'rman degan kishi har qancha xitto yolg'on sahirlarni tayyorlab qo'ygan bo'lsami atrofmda qarab ko'z tush iqtidori ba xalqnin chiroyiga yuz ifodriga qarasa uyadik xalqnin dadini bilaolaydi aslida normal ozroq bir

Məskur xəbərlərin Fransiya Dünya qəzetinin məxsus şərtləri mə? -körün, ilə vaxtda məxbəri Fridrik Limetri elan edilən bu şərtlərdəki qorxuçluq vəziyyətinin tədrici yox olduğuqunda görünmə təşkil olunur, təşkil olunur. Şunda görünən qallıqını, amma qorxuçluq bastırışının yenə də mövcud ekanlığını, bu yerdə və heyət qəhməsi namaz oxuş çəkilib səyahət ürnəyi özgərtilədikini. 5 günlük ziyarət edəki bütün təfsilatlarla əlaqə. Fridrik Limetri muxbir xitoy rejimini sharq turkiston haqida vaziyat tinchlandi hamma kishi dini diniy arkinlikdan bahramon bo'lagan bu sapsatsini ya'ni bu safsatni xitoy setyottidu ammo shu safsat bilan xalqaro jamiyatni aldayottidu degan e, shaklda e'lon qilgan bu xabarni xabarda xitoy rejimini muxbirlar va chetelliklarga nechi million sharq e, turkiston xalqini jazo lagariga qamash har taraflamalik bostirish majburiy amgak qirg'in qilish yo'qdek <yuk> tuyg'u berishga butun kuch bilan xitoy rejimi buni tirishiyotgan bo'lsimi biroq islom diniga munosibatlik borliq ibodat va ish harakatlarning cheklanganligini harakatlarnin xabarda va xabarda yana oldingi juma kuni e, bu feredrik qashqardagi mashhur jamoiyasiga kirgan bo'lib yuzlagan xitoyning to'p to'p bo'lib bu jamoasiga kiryotganligini ko'rgan bo'lsi ibodat qilish uchun kirgan odamni ko'ra olmaganligini ko'rinmaganliginil qani bu ibodat qiladigan insonlar hattoki shu o'tgan bir necha ishida shu butunlay hech qanday vaqtda ibodat qilinmaydigan ibodatni butunlay duo la ibodat hammasi to'xtilanligini aniqlab butunlay nuqul sayohat ornii o'zgartirib etilganligini tilga olib shuning bilan bu yerda juma kuni jamoat namoz o'qigan hech kimni ko'rmagan bu feridrik jamani nazorat qilan ikki amallardin so'rayd ekanda mshu xabrdi ochib berih bu juma kuni nima uchun bu yerda namoz o'qiydigan odam yo'q deb so'rasa ikki xitoynin olchilari o'naysizanib javob beraman bugun duo tilovat yo'q bugun deb xuddi tunugum borde yoki bundak b qisqa javob bilana onaysizlangan holda bu javobni berganligini shunday qisqa javob ber ham javobnin qashqilliqini ham o'ziniki xabirde b

yana bir yerdan chiqib qoldida qizlarnin hammasinin chechi qisqa qilib kesilganligini ularga kulimsirab akval egilashni egilashga tirishgan bo'lsin muhbirlar Şu, bir uringan hamon ular ba'zida ishorat orqali boshqalarga ahvolni ma'lum qilish yoki parangla chaklii muirlar ishorat bildirganliini ham til va xotangamobag'im bo'lib xotandiki koln qattiq ichganligi vokzalni ikki yuz metr ichida hech qandaq mashinani yurishiga yo'l qo'yilmaydigan tiloan va shunaqlab hattoki qashqaridagi a boshqa atrofdaki boshqa masjidlarnin hammasini taqalal bir qancha yashananlardan boshqa soqol qo'ygan aa ko'rgu bo'lmaydianlaqi va virus yuqumidan keyin xio ichyotti dunyoga sayohtni uni qilyatti buni qilyati deb dunyoga davronsa bo'lsinmi ammo uyg'ur xalqini bu pasport bejirib xotirjam e, pasportni elib boshqa yerga sayohat qilolmaydianiia ham bu xabarda n tavsiiy holatda tilg'a olgan jinoyat bu buyoigi bosturish qo'rqinchli shaklda davom qilyottidi degan shaklda xulosaigan xo'sh amerika armiyasi xitoy kurashchi amerika so'qulg'idek darajada yaqinlashdi jenidan to'ygan bo'lishi mumkin xitoy ya'ni bu daraja chunki m bu eroan ikki yildan buyongi eng yaqinlashgan aroa deyishga bo'lgan shekilda bu xabarni tavsilarda qaraydi amerika armiyasi xitoyning bir kurashchi aeroai bu kurashchi aar nima deganda xitoyniki shen yang j o'n bir tupliq qo'shma janubiy dengizda xalqaro havo bo'shii doimli normal harakatini qilayotgan B-52 amriknillik iki tibliq bombardimonchi uch metrga qadar yaqinlashganligini bi Bu. ikki <laughs> yildan yeah, buyoni yaqinlashgan xabar bugunkisima o'lishi mumkin a shu darajada de, 3 metr Yani burun qisim shu chunki ma xabar e'lon qilinishdin masalan bu juma kuni e'lon qilindi xabar masalan shu xabar e'lon qilingandan bir qancha kun burun yani u yettinchi Öktabr Amerik Dövlət Müdafiə Nazirliyi məənəng axirətim buğanış 17-ci Öktabr Amerik Dövlət Müdafiə Nazirliyi 2 il din buğaxdanin ki bütünlər bu ilqiri məxfi yaqı eş məxbiatlikki buğan aşkarlıqı buğmaydığan məlumatlar sen rəsmi bir nəsrlər. Lakin Dövlət Müdafiə Nazirliyi 17-ci Öktabr bunun məxbiatlığını amaldan qaldırıb və ciddi elan qilish buyruğu ilə elan qılındı bu xəbər.

boshqa davlatlarni aerilaa qilgan tajovuzchilik harakatlarini qo'shganda uni 300 yuzga yaqin ashliii e'lon qilgan edi shundoq nurg'un ko'rinishdavaida amerikanin ayroland tartilgan ko'rinishlar körnü, xitoyniki shunchalik yiqin shekilda hatto yenadan bir Amerika amerketganda amerikani aalaan laam bo'lib ketdi ma kanatını astıgalı şekli, ma en yakın şekilde gelip muşun hem mesne devletin tabi ministerlik ilan kıldandı. Muşun tecavüzcülük hakkında kanı. Ya yani bunu din ki, ki baskışlarından tek ama nurgun analizle buldu bu ilan kılın gandin ki, yani demek ki Amerika bunu ilan kılış arkalı. Yani Hıhtay'ın resmi cinayetlerini, tecavüzçülüğünü, yolsuzluğunu bütünlüğü dünya aldılar, ilan kılıp etip. Bunun dinkin, bunu resmi, uni shu hujum qilishqa bir sharoit yoki muhit hozirlayati degan shaklda analizlar bo'ldi buni lekin urib tushirish ya'ni uni etib tushirish masalasiga o'tadiganligini chunki hammasi dalil isbot shunda uchuq suratlar bilan e'lon qilingan sin va rasmlar ko'p sonda e'lon qilingan xo'sh isroila yettinchi oktyabrdan buyon g'azzaga atom bombasining kuchigi tan portlatg'uch ishlatgan qadrli ko'rarmanlarimiz biz albatta bu yettinchi oktyabrdiki e, yettinchi oktyabrda portlig'an boshlangan e, isroilya palastin bu toqinish vahshiy bir shaklda davom qilyottidi ayrim ayrim suhbatlar o'tkazdi hem dini hem siyasi sohbetlerini bunu aldık yani ee, vatımız. Bütün dünyanın kün tersibi de hele hem birinci kün tersibi de vatıdı. Kanda kanalı açsak her günü iğir paci alanı müşündek insan tasavvur kılgısız. Körünüşlerini köre vatımız, küçük narsiydi ballarının parçı parçı bölünüp bedellerini köre vatımız, ayalla, aciz yaşanğalla. Yani insan tasavvur kılgısız bütün, bütün dünyanın köz aldı da bir qatliam irqiy qirg'inchilik yuz beryapti dunyo bunina harimizni davomida e, buni so'zlaymiz ya'ni nima deb subatlasa insonlik insoniyat o'zida numus qilish kerak bo'lgan bir davrni yashaami har bir o'zini inson deganlar bu paji alidan numus qilishi hijr bo'lishi kerak aslida qandoq nom bilan bo'lishidan qat'iy nazar begunoh bu shaklda vakshilachi o'ltirilish dunyoda hech qandaq bir shaklda hech qandaq din hech qandaq bir qonun qubulqilmaydigan shaklda davom qilyotidi kech kunduz yani to'xtab qolmasdan davom qilyottida bu jinoyatlarni hattoki mana shu o'n e, ichki ming to yettinchi oktyabrdan boshlab isroilyaning g'azida kichkina bir yoyga tashlagan bomba o'n ikhki ming tonnadan ortiq portlatqich ishlatganligi g'azzining har kvadrat kilometr yeriga har kvadrat metr yeriga taxminan o'ttiz uch tonna bomba tushgan lekan de o'ylab qoraylar bayonoti yana g'azaga tushgan umumiy portlasichning kuchi kuch tarafga diqqat tortib isroilni hozirgicha g'azaga otgan bombalarnig umumiy kuchi kuchiamerikani kin dunyo urushida yaponiyaning xiroshima shahriga tashlangan atom bombasini kuchiga teng keladiganligi rayonidagi tang kelanliyrimiga tangan bir yuz to'qson mingdan ortiq uyning vayron qilinganligi yigirma to'qqiz mingdan ortiq uyning putunlay yiqilib tushganligi va butunlar hech qanday shaklda o'ltir bo'lmaydiankeib ket biz hozir buni so'zlab xabardan chiqib n buii qo'shili qadrli ko'rirmanlarimiz bu devam kılıvatı yani. Tohtap kalan yok. Yani bu san, ben haberimde sunup çıkıp o için öz grup buldu. Tilvan'dan bu san. Aşı dergide. Ve yine şu, ministerlik tarafından, yani gaz dedi ki, ministerlik tarafından ilan kılınan e, sallık malumatta, 7. Öktabirden bu yan, gaz zirayında 3000'den artık küçük balına koşkanda, küçük balla öldürülgen, e, ve bütün umumi san 8 milyon eşit sakkiz mingga yaqinlashganli va yigirma mingdan ortiq kishini yorlana nurg'un doktirxan qarab qoqaylii maslanga shu hozirgi ng oxirgi songa qarasak saksondan ortiq hukumat binosi o'ttiz sakkiz jamiqilib etilgan uch chirkov bir yuz sakson to'qqiz maktab bombардiмаn qilingan o'ylab qaayli bu qandaq bir vahlik yana numus qilmasun o'zini quda isroilya o'zini qogda bu qadar numussizlia o'ylab yani qo'qayli va hattoki mushundoq jinoyat bo'lganligi uchun mshundoq bombardima bo'lganligi uchun falastindagi xalq onalar o'zlarini bolarchun parchi parchi par, qil bir bomba tushdi parich parih qilibyotgan ekan u boisni biz soq o'lgan bo'lsin badanni badinni chunki nurg'unligan ham ko'rinishlarini ko'rdik ybbolasini puti bir yoda beshi bir yoda qo'llarga bollarni qo'llarga ismlarni yezib portlab ketib qol qolsa қо'лысын тапsам bаlamiң қo'li екеn деb аyяғim bo'sii o tun bo' kia shakildi yani, har bir insonni yurakini izdig'an shakldi bu hadisni qo'llarga el bir şekilde ama ballar bu şekilde diyor. Oyla bu kaydı. vicdanı içişi gerek emesin bu görünüşlerden. ...man nihat maddi mesela Bu şekilde yizip atılıp ballarının Ve bu cinayet, bu çuvala, dehşetlik cinayet devam kılvatkan bir vaziyette. Cuma günü mü... peşen günü ve günü. Birleşken Devlet'e teşkilatı da Amerika ile

bu yerde bu cinayetle bu vekşilik devam kılıyorken de ABD'de de hafızlık bu oyun kuyuluyordu da hem de. Oyla bakaylık. Ne mi diyen için bir mesele. Bu ceryanda elbette Türkiye Taşkışlar Ministeri Hakan Fidan Kahire'de ziyareti bulup Kahire'de şu Kahire Tineşik Başkaları yığınağa nutuk sözler. İsrail'in 2 milyon kişinin insanlarının türmüş geçirişi maskelmeydiğen bir layığında uçuk aşkarı türmüde tutib turyotganligini buni bombardmona bombardamon tutyotganligini va buni terrorlikqa qarshi mudofiya deb buni atovat qilliini askartib palastinliklarni azob uqubatlarini davomlaishia yo'l qo'ymaymiz mayli palastinliklarga yoki boshqalarga qarshi bu xil jinoyatlarni o'tkazishiga ko'z yummaymiz agar u shundoq davomea jug'robiylik bir ya'ni atrofdagi butun jug'robiyaga yeyilib ketadigan bir xatar kelib chiqadiu va butkul yer sharini muqimligi va tinichligi tehdit buludu diğer şekilde nayeti güçlük e, bir yerde bütün e, devletlerini e, bunu ciddi bir hareket kullanışka çağırdı Türkiye. Elbette meyle prezident olsun Nurgun taraf terep taraftan e, Nurgun e, siyasi diplomatik yollarını kılıvatıdı. Ama lakin cinayet yani devam kılıvatıdı. Kaçanmış devam kılıdı. Kün e, vakit göğüsüdü elbette. E, bir minut boz, bir minut maldur bo'lsimi bu jinoyatlarni ayoqlashini umid qilamiz хош xo'sh oxirgi келсек kelsak орган organ abtai e'lon qilindi qadrli ko'rirmanlarimiz e, biz kundilik hafta ichida e'lon qilingan kunlan buni uzurullaga sundiq albatta e, yillardan buyon bizni butun xabarlarimizni programmalarimizni -ke, e, ko'rib kelayotgan qimmatli ko'rarmanlarimizga o'qirmanlarimizga e, ular texinbak oson bo'lishi uchun chunki hammasini qo'lida aqlli telefon bor mayli android telefon ishlatgan bo'ling va yoki alma telefon ishlatgan Bu shu app bozorga kirib a bizni istiqlol shaklida q harif bilan istiqlol deb yozsangizham derhal aldığımızda çıkıyordu. Bütün haberlerimiz minut minut programlarımız kuyulgan hemen telefonumuzda torunu açıp, YouTube'nu açıp izlep yürüyüşümüzden acil yok. Naiti asan şekilde huzur onlara çıkışı için e, naiti güzel bir şekilde lahilendi ve ilan kılındı. Şunun için barlık e, körülmelerimiz tötü hıltılda biz hazırlığı bir vatkan meyli e, uyg'urcha arabcha inglizcha turkcha to'rt xil tilda o'xshash tilni shundoq asila almashtira olasiz almashtira olasizlar qaysi tilda ham boshqa do'stinglarmi boshqa tildaki tunish bish har qaysi davlatdaa yashayotgan bizni maslimizni yiqindin ulariman bilib turish uchun ularga ham tavsiya qilishinglarni faqat o'zdam ko'rmasdan chunki ular bildian dunyodai bilgan na bo'ls inglizcha inglizcha qaimiz tüvliqallar, bo arabcha arabcha ashlara tavsiya qilib bizni maslimizni mshain ko'rsatib boshqalarga ham tavsiya qilib bizni maslimizga egachiiadigan asosda buni keng tashviq qilib qo'yishinlarni jiddiy shaklda umid qilamiz va qo'limizdan kelgancha albatta istiqlol bilan temo mazunli programmalarni xabarlarni sunishga butun kuchimiz bilan tirishimiz alloh inshaolloh sizlarni oldinlarda yuzimizni yo'riq qildigan shaklda xizmatlarimizga baraka berishini uuqlar ato qilishini tilaymiz robbimizin shunday qilib bugun mh habrimizda qadrli ko'rirmanlarimiz alloh umrbasa atiki kundalik xabrimizda hafta oxirida haftaik qabrimizda ko'rishguncha omon bo'loysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taola va barakatuh